hükümet tomonidan hiç kendi to'siqlar bo'lmagan. Hizb-i Tahrir, Vahobiy ve başkançı akımlar paydo bo'lgan ve bu akımlarga maçlarını aldı da, dökenlerde her türlü kitablar başka narsalar bemalol sotilgan. Kerimov şu hamma narsani tek koyup koyup, keyin birdaniga o 98 yılda dini e'tiqodi bo'yicha qonun chiqarib 159 qaror hukumatni jinoiy protokoliga kiritib, mana shu dini e'tiqoddagi odamlarni, ya'ni Hizb-i Tahrir oqimida ayblab qamashni boshladi. Это не Сирия, не Ирак, не Афганистан, не Узбекистан, не Казахстан. Это не территория. Это люди. Это люди, которые должны услышать, увидеть и немножко сочувствовать. Тогда человек сам найдет в себе силы. А не услышанным быть – это очень сложно. Очень сложно. И многие люди совершают суицид. Только из-за того, что они не услышаны. Yaxshimisan? Yaxshi keldim. Yaxshi emasan? Yaxshi keldim. Qani ket. Ket. Ko'rgan nechib qo'ysin. 31-dekabr kuni o'sha Mag'lon shahrida, bozorda, dehqon bozorida, shunda o'sha bir odamni urushayotgan ekan, o'shani ajratib, urmanglar yoki bo'lmasa o'sha Ramazonning kunida bir odamni urib ketdilar, nima qilmanglar degan paytimda sen hem uşalardan eken sandım, uşa galoni nimalar uşa bak geçtim ben yani. Göre değil ki o barıp uşa yanımda varakan taşıp senden çıktı dedim. Ben varaka tarikat kendim yok dedim. Yani Hizb-i Tahrir azaları varaka tarikat yani o varakan uşa manası Müslümanların üstünde Yahudi'nin hakimliği kılış haramdır degen varaka. Şu varakanı tarikat kendim sandım, ben yani uşa günü olib ketib, yuradildi, o'sha 6 kun qiynab, shu ayblarni qo'yishdi. Varaqa tarqatganim yo'q, to'g'ri men Hizb-i Tahrir a'zosiman deb gapirdim. O'sha Hizb-i Tahrir a'zosi bo'lsang, shuni o'zi yetadi senga deb. Bizi oilamizga qanday bir katta musibat tushgan bo'lsa, xuddi shu musibat necha minglab yüz minglab odamlarning boshiga tushdi. Такие времена были, люди вообще не знали, даже есть, что такие можно куда обращаться. Есть такие люди, как Суратакия, правозащитники, или адвокатам обращаться. Они не знали простой свои права и обязанности. Они бедные, вот даже их, когда с улицы забирали, они имели право, вот, например, на адвоката. Им даже адвокат не давали. Они формально там находились, но в основном были в подвалах, где уже над ними начинались уже уголовные дела, чтобы вот эти пытки, чтобы они сокращались, чтобы давления на них не было. Вот они на пустые бумаги подписывали. На все согласны были они.
O'zbekistonda mustaqil o'sha inson huquqlari bilan shug'ullanadigan mustaqil tashkilotning a'zosi edim, ya'ni O'zbekiston inson huquqlari huquqiy tayan O'zbekiston inson huquqlari jamiyati edi. Bu jamiyatni aksariyati o'sha bir paytlar sobiq SSRda davrida yo'q tashkil topgan O'zbekistonda shu siyosiy partiyalar, ya'ni Erk va Birlik partiyasining a'zolari edi. Va bularni o'sha bizni tashkilotning asoschilari shu Erk va Birlik partiyasining asoschilari O'zbekistonda ta'qibga uchragandan keyin mustaqil inson huquqlari bilan shug'ullanadigan tashkilot ochdi va men shu O'zbekiston inson huquqlari jamiyatining Sirdaryo viloyat bo'limi raisi edim. Shu sababli faoliyatimni shu siyosiy muhit ko'tara olmadi, to'g'rirog'i va shundan keyin uydirma ayblovlar bilan menga nisbatan o'sha jinoyat ishi ochib, ozodlikdan mahrum qildi. İkiminci yıllarda birinci başlangan paytlarda 2005 yıldan sonra ancak vakıalardan keyin qamoqxonalarda dini mahbuslar to'lib ketgan edi. 4 mingta mo'jallangan qamoqxonada 12 ming 13 ming odam qamoqda saqlangan. Qamoqxonalar to'lib ketgan edi. Navbat bu yerda havo issiq, juda bir qiyin ahvolda yashashgan bular ham. Shuning uchun ularga olib borgan oziq-ovqatlarda olmaydi. Ovqat olib borgan go'sha aynib qoladi, 3 kunlab kiritmaydi qamoqxonaga. Ayniqsa dini e'tiqodni qamalganlarni navbatga qo'yib qo'yadi. Shu holatlarda juda ko'p ota-onalar farzandlari qamoqdalik paytida bir qanchalarini otalari, onalari o'lib ketdi. Oilalar, bir qancha oilalar buzildi. Xotinlari chidamasdan boshqa turmush qurib ketishdi. Ota-onalari iqtisodiy tomondan bora olmasdan o'g'illariga zor intizorlikda o'lib ketishdi. Juda qattiq repressiyalar bo'ldi. Yani hammasi tushunmaslikdan bo'lganda, shu ko'p tushunmaganmiz dinni, boshqaganmiz. Nimani tushunmaslik? Shu dinni tushunmaslikdan bo'lganda. Dinni tushunmay, boyagiday kim nima desa-da shunday ekan deb ketaverganmiz. Shuning oqibatida boyagiday shu boyagilarga aralashib qolganmiz-da shu nimalarga. Shu paytda 31 yoshlarda edim. Asosiy sababim ilmsizlik bo'ldi. Ya'ni ilm o'rganishda va ilmsizlikdan bo'ldi. Chunki ilmimiz yo'q edi. Bir narsani o'rganishga hech qachon ilmimiz bo'lmadi. Ilmni o'rgatadigan insonlar kam edi, juda ham. Biz bu otaqalarda yo'q desam bo'lardi. Men qamalganimda qamoqxonada o'rganganman zonada. Tavoqsoy. Bo'ston tumani Tavoqsoy zonasida o'rganganman ustozlarimdan. Bu yerda Farhon aka degan ustozimiz bor edi. Bahodir aka degan ustozimiz bor edi. Ikrom aka degan ustozlarimiz bor edi. Mana shu kishilardan hunarni o'rganganman. O'ymakorlik va naqoshlikni, chizishlarni o'rganganman. Naqsh chizishlarni. Bir naqshlarimni o'sha gul berib ketaman. Mana onam sizga gullardan ayrimlarga gul naqshlarini berib ketamanda. O'sha onam rahmatli chizgan gullardan qilib chizib-chizib ko'rsataman. Shu narsani esimda qolib ketadi. Hamisha esimda onam chizib beradi. Har doim rasmimizga bitta chizib, shunday chiroyli chizib qo'yardi. Onam ana gul chizishni yaxshi ko'rardi. Umumiy olganda o'sha men jasliqda bo'lganimda boring ana umumiy kontingentni g'idati bir 30-35% diniy motivda qamalgan, ya'ni 159-modda 244 yoki shunga o'xshash. Kamerna sistema u yerda, o'sha jasliq qamoqxonasida har bir xonada 12 tadan mahkum bo'ladi. 12 tadan. Shundan taxminan shu 4 tasi yoki 5 tasi, 3 tasi shu diniy statyamdan qamalgan.
aynan o'sha bitta xonada bo'lgani bilan umumiy statya boshqa ugolonik statyalarga boshqacha munosabat, 159 statyalarga umuman boshqacha munosabat bo'lgan. U yerga o'sha borib juda ko'p huquqlarda, masalan, O'zbekistonda o'sha jinoyat ijro kodeksini 107-chi modda talablari juda ham ko'p buzilgan. O'sha yerda insonga nisbatan umuman odam sifatida qaramagan doimiy tahqirlashlar, doimiy o'sha bosimlar jismoniy qiynoqlar va ruhiy qiynoqlar bilan Allohu akbar. Qamalgandan keyin men adashgan ekanman, men bilmay qolibman, men bilmasdan shu ishni qilyapman, qilib qo'yibman degan narsani o'sha ko'rsatishlik uchun haqiqatan bosim, ta'ziqlar, hattoki shu bosim ta'ziqlar orasida bir qancha odamlar joni uzildi, shahid bo'ldi. Namoz o'qimaydiganlar ham bor, hattoki o'sha nima uchun qamalganligini o'zi bilmaydiganlari ham bor. Nima uchun qamaldi? Nima uchun o'sha uni qamab qo'yishdi? Bilmaydi o'zi. Haligi ba'zi birlari o'sha paytda odamlarni ichida sal obro'liroq bo'lib, o'sha hukumatga qarshi gapni gapirib qo'ygan bo'lsa ham, ularni ham bor qamab qo'yganlari ham. Bir so'z bilan aytganda, o'sha jasli qamoqxonasi, nafaqat jasli qamoqxonasi, O'zbekiston turmalarida o'sha radikal kayfiyatda bo'lgan diniy ekstremistik tashkilot a'zolari bo'lganlar bor, haqiqat. Umuman demokratik tuzum bu yerda kufr tuzum, bu umuman biz bu bilan yashamaslik kerak, bizga xalifalik kerak. Bu kufr tuzumi deydi. Oshkora aytadi, men hech qachon bu tuzumga rozi bo'lmayman, demokrat tuzum. Bu bizning dinimizda bu noto'g'ri narsa. Radikal, haqiqatda juda ham radikal kayfiyatdagi diniy statyadagi mahkumlar ham bor. Lekin ayrimlari o'sha umuman o'shanaqangi radikal diniy statyadagi odamlar qanaqadir ko'chalarda yig'ilishlarga kirib qolib, bir marta yoki ikki marta kirib o'sha yerda hech qanaqangi ko'p o'shanaqangi radikal kayfiyatni o'zi umuman yo'q, qamoqqa tushgan kundan prezident nomiga afnoma yozadi hamisha, lekin ular ham ozodlikka chiqarilmay shu yerda 20 yillardan ortiq o'tirgan mahkumlar ham yo'q emas. Va u to o'sha Karimov vafotiga qadar jasli qamoqxonasi o'zining eng jirkanch rejim bilan, o'ta bir qattiq rejim bilan mani hayotimda, nafaqat mani, men kabi o'nlab, yuzlab mahkumlarning hayotida unutilmas bir qora voqealar sifatida qoldi. Bu men o'z oilam to'g'risida gapirar ekanman. Misol uchun meni katta jiyanimga 19 yillik qamoq jazosi berilgan edi. Va u 19 yarim yil qamoqda o'tirib keldi. Undan keyin meni o'g'lim Abdulla. Unga 16 yil qamoq jazosi berilgan edi. 3 yarim yil qo'shib 220 statya bilan 19 yarim yilda keldi. 3-chi o'g'lim Habibullaga 9 yil qamoq jazosi berilgan edi. Buni bir marotaba 3 yarim yil qo'shdi, keyin 16 yarim qo'shdi, oxirida 2010 yilda bo'lsa 17 yil qamoq jazosi berib, 9 yillik birinchi qamoq jazosini 27 yil u 27 yil u 27 yil u 5 oy 8 kun qamoq jazosi belgilashdi. 27 yil 9 oylikda 9 yillik qamoq jazosini. Va buni men bir necha marotaba Oliy sud mahkamasiga, boshqa bir qancha mahkamalarga qayta ko'rib chiqishlarni so'rab bergan arizalarim inobatga olinmadi. Va lekin shu xalqaro tashkilotlar orqali aralashganligi va Allohning inoyat hidoyati bilan o'g'lim 27 emas, 21 yarim yilda xonadonimga qaytib keldi. В 2018 году наш президент объявил большую амнистию для тех, которые люди были радикальны и которые, зная не зная, попадали в религиозный экстремизм. Более 18 тысяч людей были освобождены
из мест заключения. Тогда нам на горячую линию начали поступать звонки о трудоустройстве. Многие люди говорили, вот я был осужден, но не могу трудоустроиться. Мы начали поднимать эту проблему совместно с Министерством управления занятости и трудовых взаимоотношений. И наш юрист начал заниматься их трудоустройством. Диний экстремизм билан қамалганлар азодликка чыккандан кейин уларга чем башка статьяда қамалып азодликка чыкканлардан көрө кыйынроок. Махалла хакимият или силовая структура бүтүн махаллада уларга каршы пропаганда кылган, Каримов репрессиясы да орда. Адамдарда оңгуда ошо нерсе калган. Бу террорист, халык душманы, ватан хоини яна чыкты. Бу менен отношения жакшы болсо камалып кетемин, жоки болсо уларда ишке иш берүүчү, уман бизнесменлер ам уларга иш беришке коркады дароо. Лекин уларга биринчи орунда ишсизлик муаммасын эчиш керек иш. Психологик, рухий и анака нима иштимаий хаятка көнүкүш боюнча kanakadır ularını farzantlar ge ya ki ailesi ge turmuş ortağı ge uzi ge cemiyetke koşulup getirdik ama kanakadır programmalar kılış gerek. Maddi, finansı, yardım bir iş gerek ular ge. Çünkü cüde kupu amallab şu karın toşki yaşı yaptı halas cüde kupu. Eğer de umumi cihetten ben biledigen hazır gibi ettim eşi Farg'ona, Shahri Marg'ilon Shahri, Tashlaq rayoni, Qo'shtepa rayoni, Yazavor rayoni shu o'rtadagi atrofimdagi bir 300 dan 400 ga yaqin kelgan mahbuslarni inobatga oladigan bo'lsak, mana shu 2020-21 yilda agar oladigan bo'lsam, 300 dan oshiq 400 ga yaqin odamlar oladigan bo'lsam, bularda 10% ham davlat tomonidan ishga joylangani yo'q. Hatto 15% ishga joylamagan davlat tomonidan. Bular hammasi o'z kasbkori bo'yicha o'zi harakat qilib ishini topib ketgani ishlayapti. Ishini topib ketmagan juda qiyin ahvolda yashayapti. Va ularda ko'pchiligining oilasi buzilgan. Yashash joyi yo'q. Chunki ular 19-20 yil qamoqda yotdi. Наверное, это проблема в отношении осужденных, это дискриминация и стигма. Сам осужденный, у него комплекс проблем получается. Заниженная самооценка, абсолютная неуверенность, отсутствие профессиональных навыков. Даже в семье возникают конфликты. И эти люди нуждаются в психосоциальном сопровождении. Потому что многие жены продали квартиры, многие жены развелись заочно. Они оставили перед фактом своего супруга, если мы говорим, а это и женщины тоже. Мы не говорим только о осужденных мужчинах, это и женщины. Erim qamalganda ancha narsamizdan ayrildik. Uyda nima bo'lsa olib chiqib sotdik. Qornimiz och qolmasin deb. Xaldiniklarim bor edi, televizorlar bor edi. Katta-katta narsalarni sotib oldim, qozonlarimni sotib oldim. Bironta akukalarim yordam bermagan. O'zim to'rtta bolam bilan. Kechasi ishdan kelib kir bo'lsa kirini yuvardim. Ertalab xamir qilib non yopib ketardim. Nonni sotib olmaylik. Shu topgan pulim gazga bo'lsin, svetga bo'lsin, kiyim kechagi bo'lsin deb tinmay ishlardim. 3 yil edi. Yana 3 yil berildi. 3 yildan keyin yana 3 yil berildi. O'sha kunlarni eslasam hayotdan xafa bo'lib yuraman. Akalarimda, tog' amakilarim organda ishlardi. Bitta amakim Toshkentda SNB ishlardi. Amakim menga yordam bering desam, eringni stajiga men yordam bera olmayman, qo'limdan kelmaydi deb yordam qilmadi. Xolimni eri ham SNBni boshlig'i edi Toshkentda, Qibray tumanida. Ama akka yordam bering desam ular ham yordam qilmadi.
biz siyasetke koşulmayız deydi. Bu kullar hiç kimini başı götüşmez. Doğrusunu eğitildiğim bu isim, örgün kadimlerine adavatım var, hali geçe var. Sölüp gitmeyken. Инициативная группа, наш центр назвала «Стекло Лавлады». Это поколение будущего. В 2006 году мы открыли реабилитационный центр, шелтер для жертв домашнего насилия и жертв торговли людьми. Последние 2020 года мы начали работать с теми людьми, которые оказались в зоне военных конфликтов. Наше правительство вернуло, это во время операции «Мехр-1», «Мехр-5», 5 операций было. Мы работаем теперь и с возвращенцами тоже. Туркиядан адам Ирак алып кеткен, менде Мен әлі яш болғанмын, білмегенмін қаяққа кететкенімізді. Ирақта жүргенбіз, үйіміз бар еді, машина алғанбыз, пүліміз бар еді. Сауда білен шұғылданардық, тәдбіркор едік. Үйде магазин ашқандық, киім кешек сатардық. Кейін ерде шу яшап бар еткен дауымызды, роса бомбалар түшерді, самолет ұрарды роса. Портлашлар болардық. Кейін бір күні біз үйімізге бомба түшкен, біз нема болғанымыз, жарақат алғандық, кейін больницаға барып дауаланғанымыз, операция болғанымыз, мен білем өкем. Кейін шыннан кейін бізді алып кетішті, немеге, қамақханаға алып кетішті. Қамақханада тұрдық, 2 елше тұрғанымыз. Ерді ұмман шарайып болмаған, бізге яқшы қарашымаған. Аммасы араб еді, біз бітті қанаға тұқып қой, ұмман ташқарған шығармасты. Тілді ұмын түшінмәстейік, оларды тіліні. Кейін Өзбекстанымыз бізді келіп мехр операциясы білен балларды ап келді Өзбекстанге. Я все время говорю, когда мне говорят специалист или кто-либо с кем-либо беседую, она сама виновата или он сам виноват, зачем в ИГИЛ надо было идти? Я им задаю вопрос, покажите мне ИГИЛ на карте. Где ИГИЛ? Покажите мне на карте, что эта женщина захотела поехать в ИГИЛ. Покажите мне. Она бежала от проблем. Она бежала от семьи. От насилия бежала. Она бежала туда, где ее никто не знает. Поэтому ИГИЛ может быть завтра в Узбекистане, может быть в Таджикистане, может быть в Казахстане. Это вызов сообществу. Нужно работать с людьми. Hazır manda Telegram группа бар. Бунда почти 70-дан артык айнан жаслык зонасында болган махкумлар Telegram grup açganman, Uzbekçe'de bu Jaslıqta Jabırlanganlar Jamiyati, 3J. Köpçülük azatlıkka çıktı, Jaslıq yapıldı, köpçülük hazır manzil koloniyada ötüyaptı. No. Koloniyada ular bulanam telefonu var, hammasından gaplaşıp duraman. No, obşi, 100'dan artık Jaslıqta bugün adamlarını bilaman ve ular bulan alakadaman. Doğumi. Yine şu dini akım boyunca yönelik boyunca hep etkendi bizlerle hemenimizde. Doğru yönelimizde yarışa aybimiz oluyor. Çünkü aybimiz ilimsizlik. Asasiyle olmamız ilimsizlikten. Bana yine asasiyle örgünü yapıyoruz. Maşa ilimden. Gözümüz hatalarımız şunu yapıyoruz. Yetip bile yapıyoruz. Ne makyon hatalarımız ne? Ne makyon hatalarımız ne? Ozu hayatta aldığı insan ne maksat koysa, şu maksadıge karagen iş bulur.
Belki ben hayatta uy kurmagandir men, belki hayatta tayimda qanaqa bir inamarka Lacetti mashina yo'qdir. Lekin o'zimni g'oya maqsadimni aytdim va shu g'oya maqsadim yo'lida o'tirdim. Shuning uchun men qanaqa o'tirganimga achinmayman, lekin shu asosan menga kuch bergan narsa shu, men haqiqat uchun yuribman va meni hech qanday aybim yo'q. Mani baribir kechirim so'rab qachondir mani oqlaydi degan narsa. Hozir ham shu narsaga ishonaman. Qachondir mo'sht ertam, mo'sht 1 yildan keyin, mo'sht 5 yil, 10 yildan keyin baribir mani nohaqdan qamoqqa tushganligim baribir tan olinadi. Bunga ishonaman.